Mamlakatimizda keyingi paytlarda o'zimizni ona tilimizni mavqeini mustahkamlash, uni sofligini ta'minlash, maqomini oshirish bilan bog'liq juda ko'plab tarixiy hujjatlar qabul qilingan. Ayniqsa yana bitta muhim jihatni aytish kerak, keyingi paytda davlat idoralari tashkilotlarida o'sha rahbarni maslahatchi sifatidagi til bilan bog'liq lavozimni tashkil qilinishi bu ona tilimizga bo'lgan juda katta e'tibor namunasi sifatida qarashimiz kerak. Mamlakat miqyosida kitobxonlikka juda katta e'tibor qaratilyapti. Mamlakat prezidenti shaxsan tashabbus ko'rsatib, kitobxonlikni rivojlantirib, kitob o'qiyotgan va yaxshi kitoblarni, ko'p kitob o'qiyotgan yoshlarni, o'rta yoshlarni moddiy jihatdan rag'batlantiryapti. Kitobxonlik ham bizni ona tilimizni rivojlantirishga, ona tilimizdagi asarlarni ko'payishga va shu orqali yoshlarimizga ona tilimizga muhabbat uyg'otishiga juda katta hissa qo'shadi. Jamiyatda agar o'zimizni ona tilimizga, ona jonimizni allalari bilan o'sgan tilimizga munosabati samimiy bo'lgandagina jamiyatda taraqqiyotga va yuksalishga katta zamin hozirlangan bo'ladi. Biz demak, tilimizni ravnaqi uchun har birimiz o'zimiz jon kuydirishimiz kerak ekan. Qachonki o'zimiz sevib qadrlamasak, o'zimiz uyimizda, oilamizda, ko'cha-ko'yda sof o'zbek tilida gapirmasak, bizning tilimizning mavqei hech qachon yuqoriga ko'tarilmaydi. Teleekranlarni ko'ramiz, radio kanallarini eshitamiz. O'sha yerdagi eshitilayotgan qo'shiqlar, ijro etilayotgan qo'shiqlar, boshlovchilarning so'zlari ba'zan odamni jig'iga tegadi. Ayrim qo'shiqlarni eshitib, to'g'risi shu o'zbek millatiga mansub ekanligiga shubha qilib qolar. Tilimizda shunaqa so'zlar ham bor ekanmi? O'zlari she'r yozadi, o'zlari musiqa bag'ishlaydi, o'zlari ijro etadi. Va uni holiga keyin maymunlar yig'laydigan darajadagi qo'shiq va maymunlar yig'laydigan darajadagi she'r paydo bo'ladi. Boshlovchilar, jurnalistlarimiz orasida ham, ayniqsa blogerlarimiz orasida tilimizni nihoyatda buzib gapirayotgan odamlar bor. Va tilimizni kerak bo'lsa aytish kerak, ijtimoiy tarmoqlarda haqorat maydoniga aylantirganlari bor. Holbuki o'zbek tili bu dunyoga Alisher Navoiydek, Bobur Mirzodek buyuk daholarni bergan til. Tilimiz nihoyatda boy, bekorga o'sha Abdulla Orif shoirimiz yozmaganlar. Ming yillar kim bulbul kalomi o'zgarmagan yaxlit hamisha. Ammo sho'rlik to'tining holi o'zgalarga taqlid hamisha. Ona tilim sen borsan shaksiz bulbul kuyin sherga solur men. Sen yo'qolgan kuning shubhasiz men ham to'ti bo'lib qolur men. Jamoatchilik kengashini nazoratni kuchaytirishimiz kerak. Borib, masalan, sizmi, menmi, oddiy bir fuqaro O'zbekistonda yashayotgan odam shuni ko'rdim, boshqa tilda yozilganmi? Shu til qoidalarini, qonun talablarini buzayaptimi? Unga nisbatan javobgarlikni joriy qilishimiz kerak. Bizni ona tilimiz, dunyodagi O'zbekiston degan davlatning davlat tili, o'zbek tili qabul qilingan kun 21 oktyabr 1989 yilda bizni hayotimizda olam shumul hodisa sodir bo'lgan. Bu hodisa bizning tilimiz bilan bog'liq. Ana shu bayram bilan barcha vatandoshlarimizni chin dildan tabriklayman. Bayramingiz muborak bo'lsin, qadrli vatandoshlarim.